Assalomu alaykum. Kunning eng muhim yangiliklari tafsiloti bilan studiyada Aziza Madrahimova. O'zbekistonda 2024-yil hosili uchun 1 million gektar maydonlarda g'o'zanavar ekish rejalashtirilgan. Bu haqda O'z Agro inspeksiya axborot xizmati xabar qildi. Qayd etilishicha, ushbu g'o'zanavlarni ekish uchun 50 ming tonna urug'lik chigit talab etiladi. G'o'zanavlarning iqlim sharoitiga mos 22 ta ertapishar, 3 ta o'rtapishar, 4 ta ingichka tolali hamda 24 istiqbolli va yangi navlarni ekish rejalashtirilgan. Shuningdek, respublika bo'yicha mavjud 46 ta urug'lik chigit tayyorlash sexlari to'liq ishlashi uchun barcha zaruriy choralar ko'rilgan. Mavsum boshidan rejaga nisbatan 45.5 ming tonna yoki 81.3% urug'lik chigit tozalanib, saralangan va bu ishlar davom ettirilmoqda. Qolaversa, mavsum davomida hududiy boshqarma va tuman bo'lim xodimlari tomonidan 188 ta nazorat tadbirlari olib borilib, aniqlangan kamchiliklar yuzasidan ogohlantirishlar berilishi ta'minlangan. Endilikda bolalarni turli zo'ravonliklardan himoya qilish maqsadida ularga himoya orderi beriladi. Bu haqda parlamentning quyi palatasi ma'lum qildi. Ushbu amaliyot Vazirlar Mahkamasi tomonidan Oliy Majlis Qonunchilik palatasiga kiritilgan tegishli qonun loyihasida ko'rsatib o'tilgan. Unda bolalarni zo'ravonlikdan himoya qilish sohasidagi davlat siyosatining asosiy yo'nalishlari Bolalarni zo'ravonlikdan asrashga mas'ul davlat organlari va tashkilotlar, shuningdek ularning vakolatlari belgilangan. Bundan tashqari loyihada bolalarni zo'ravonlikdan himoya qilishda ota-onalarning yoki ularning o'rnini bosuvchi shaxslarning ishtiroki, ularning majburiyatlari, ta'lim tashkilotlarida bolalarga nisbatan zo'ravonlikka yo'l qo'yilmaslik qayd etilgan. O'zbekistonda hukumatning iqtisodiyot, byudjet, moliya, soliq, ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish sohalaridagi vakolatlari kengaytirilmoqda. Oliy Majlis Qonunchilik palatasining korrupsiyaga qarshi kurashish va sud huquq masalalari qo'mitasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi to'g'risidagi konstitutsiyaviy qonun loyihasi dastlabki tarzda ko'rib chiqildi. Qonun loyihasi 9 ta bob 55 ta moddadan iborat. Mazkur qonun loyihasida bir qator yangiliklar nazarda tutilmoqda. Xususan Vazirlar Mahkamasining maqomi, shakllantirish tartibi, asosiy vakolatlari to'g'risidagi bir qator moddalarga tegishli qo'shimcha va o'zgartirishlar kiritilyapti. Shu bilan birga respublika ijro etuvchi hokimiyat organlarining maqomi, ularni tashkil etish va tugatishning aniq yagona tartibi belgilanmoqda. Yangi tahrirdagi konstitutsiyadan kelib chiqib, hukumatning iqtisodiyot, byudjet, moliya, soliq, ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish sohalaridagi vakolatlari ham kengaytirilmoqda. O'zbekistonda 2023-yildagi jami nikohlar va nikohdan ajralishlar soni ma'lum bo'ldi. Statistika agentligi O'zbekistonning demografik ko'rsatkichlarini e'lon qildi. Agentlik ma'lumotlariga ko'ra, 2024-yilning 1-yanvar holatiga O'zbekistonning demografik ko'rsatkichlari statistik raqamlarda aholi soni 36.8 million kishi, shundan ayollar soni 18.3 million kishi, erkaklar soni 18.5 million kishi. Shuningdek, shaharda yashovchilar 18.8 million kishi, qishloqda yashovchilar 18 million kishini tashkil etadi. Nikohlar soni 283.8 mingta, nikohdan ajralishlar soni esa 49.2 mingta. Qayd etilishicha, umumiy migratsiya ko'chib kelgan 218.8 ming kishi, ko'chib ketgan 233.2 ming kishini tashkil qiladi. Surxondaryo viloyati Boysun tumanida tadbirkorlik uchun ajratilgan kredit mablag'larini talon-taroj qilgan fuqarolar aniqlandi. Bu haqda Bosh prokuratura huzuridagi departament xabar qildi. Bildirilishicha, mazkur holat bo'yicha departamentning Boysun tuman bo'limi tomonidan tergovga qadar tekshiruv o'tkazilgan. Tadbirda mas'uliyati cheklangan jamiyat rahbari hududiy tijorat banki filialidan zamonaviy issiqxona qurish maqsadida ajratilgan 1 milliard so'm kreditni boshqa bir mas'uliyati cheklangan jamiyatga o'tkazib olgani ma'lum bo'lgan. Aslida ajratilgan mablag'lar issiqxona uchun jihozlar olishga sarflanishi kerak bo'lgan. Bundan tashqari tumandagi fermer xo'jaligi rahbari chorvachilikni rivojlantirish maqsadida hududiy tijorat banki filialidan ajratilgan mablag'lar evaziga sotib olingan nasldor chorva mollarini boshqa shaxslarga sotib yuborgan. Oqibatda umumiy hisobda 900 million so'm kredit mablag'i talon-taroj qilingan.
Hozirda mazkur holatlar yuzasidan Jinoyat kodeksining tegishli moddasi bilan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, tergov harakatlari boshlangan deyiladi xabarda. Yevropa komissiyasi Schengen vizasi uchun standart to'lovni 12%ga oshirishni taklif qildi. Bu haqda Rossiya tur operatorlari uyushmasi xabar qildi. Komissiya taklifiga ko'ra kattalar uchun viza narxi hozirgi 80 evrodan 90 evroga, bolalar uchun esa 40 evrodan 45 evrogacha oshiriladi. Bundan tashqari viza rejimining buzilishi yoki noqonuniy migratsiya sababli Yevropadan qaytgan fuqarolarni readmissiya qilish bo'yicha Yevropa ittifoqi bilan hamkorlik qilmaydigan davlatlar uchun to'lovlarni oshirish taklif qilinmoqda. Agar davlat readmissiya bo'yicha yetarlicha hamkorlik qilmasa, uning fuqarolari uchun Schengen vizasi narxi 120 evro va 160 evrodan mos ravishda 135 evro va 180 evrogacha ko'tariladi. Niderlandiya universitetlari xorijlik talabalar sonini kamaytirish rejalarini ko'rib chiqmoqda. Niderlandiyadagi universitetlar xorijlik talabalar sonini qisqartirish va Niderland tilida olinadigan diplomlar sonini ko'paytirish bo'yicha ixtiyoriy reja ishlab chiqdi deb xabar beradi Kazinform. Niderlandiya universitetlar assotsiatsiyasi ko'rib chiqilayotgan chora-tadbirlar chet ellik talabalar oqimini, ingliz tilida o'qitiladigan bakalavriat dasturlari ulushini kamaytirish, Niderland tilidagi dasturlar sonini ko'paytirish va o'qituvchilar va talabalar orasida mahalliy tilni ommalashtirishga qaratilganligini ta'kidlaydi. Assotsiatsiya muvaqqat raisining fikricha, xalqarolashtirish Niderlandiyadagi universitetlar va jamiyat uchun juda muhim. Aynan xalqarolashtirishning qo'shimcha qiymatini saqlab qolish uchun biz ushbu to'siqlarni hal qilish ustida jiddiy ishlamoqdamiz, dedi rasmiy. Yevropa ittifoqi Rossiyaga qarshi yangi sanksiyalar paketi doirasida 55 ga yaqin kompaniya va 60 dan ortiq jismoniy shaxslarga nisbatan cheklovlar joriy etishni taklif qildi. Bu haqda Bloomberg agentligi xabar berdi. Materialda aytilishicha, sanksiyalar Rossiya mudofaa korxonalari tomonidan qo'llanilayotgan qurol-yarog' ishlab chiqarish va asosiy texnologiyalarni yetkazib berish bilan shug'ullanuvchi shaxslar va kompaniyalarga qarshi qaratilgan. Qayd etilishicha, bu takliflar qabul qilinishi uchun Yevropa ittifoqiga a'zo barcha davlatlar tomonidan qo'llab-quvvatlanishi kerak. Avvalroq Yevropa ittifoqi bir qator sanoat mamlakatlarining qarshiligi tufayli Rossiyadan alyuminiy importini taqiqlashni hozircha sanksiyalar paketiga kiritmasligi xabar qilingan edi. Mercedes-Benz kompaniyasi Dubayda osmonopar bino quradi. Bu haqda Daryo.uz xabar berdi. Xabarga ko'ra, avtomobil ishlab chiqarish Mercedes-Benz korxonasining yagona yo'nalishi emas. Joriy yilda kompaniya yirik loyihani amalga oshirishga qaror qildi. Tez orada Dubayda yana bir diqqatga sazovor joy balandligi 341 metr bo'lgan osmonopar bino qad rostlaydi. Mazkur loyiha avtomobil sohasi giganti bo'lgan Mercedes-Benz hamda Bin Hatti korxonasi bilan hamkorlikda amalga oshirilishi ko'zda tutilgan. İlk uy egalari 2026 yilda ko'chib kelishlari mumkin, lekin bunday joyda uylar narxi arzon bo'lmasligi aniq. New York Post xabarga ko'ra, bitta kvartiraning narxi 10 million dollargacha boradi. Uylarning soni esa 150 dan ortiq. Eronda qamoqda saqlanayotgan tinchlik bo'yicha Nobel mukofoti sovrindori Nargis Muhammadiy bilan telefon qo'ng'iroqlari va uchrashuvlarga qo'yilgan cheklovlar noma'lum muddatga uzaytirildi. Bu haqda mahkumaning oila a'zolari uning ijtimoiy tarmoqdagi sahifasida ma'lum qildi. Ma'lumotlarga ko'ra, bu taqiq Nargisning Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibi Antonio Guterrishga maktub yo'llagandan keyin qo'llanilgan. Qayd etilishicha, ilk bor 2023 yil 29 noyabrdan boshlab Nargisning telefon qo'ng'iroqlari va uchrashuvlari qamoqxona ma'murlari tomonidan uning tashqariga xat jo'natgan uchun to'xtatilgan. Joriy yilning 4-fevraldan boshlab unga qo'yilgan ichki cheklovlar olib tashlanishi rejalashtirilgan. Biroq Evin qamoqxonasidagi ayollar bo'limi mudiri yana qaytadan jazo choralari qo'llagan. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Ko'rishguncha xayr-omon bo'ling.